O'zimni sog'indim. Beg'ubor o'zimni. Yomg'ir ostida ho'l kiyimim bilan yugurib yurgan, osmonga boqib, har bir bulutni biror jonivorga o'xshatgan o'sha beg'ubor o'zimni sog'indim. Bir dona muzqaymoq uchun butun kun kutishga rozi bo'lgan, lekin qo'lga tekkanda unga dunyodagi eng katta ne'matdek qaragan o'zimni. O'yinchoqlarga nom qo'ygan, har biri bilan alohida suhbat qurgan, eski daftar varaqlariga katta orzularni chizgan o'zimni. Ertalab uyg'onganda quyoshga qarab jilmaygan, kechqurun yulduzlarga tikilib tilak tilagan o'zimni sog'indim. O'sha payt hech narsa kerakmas edi. Bir dona rangli qalam, bir dona shirinlik, bitta samimiy so'z butun kunni bayramga aylantirardi. Maktabdan uyga yugurib kelgan, "Ayajon!" deb baqirgan, qo'lidagi 5 bahosini faxr bilan ko'rsatgan o'zimni sog'indim. Barglardan pul yasab, do'stlariga "Mana, do'kon ochdim" deb mehmon qilgan o'zimni. Har mijoz kelganida jilmayib, "Xohlagan narsangiz bepul" deganimni sog'indim. O'sha hech kimga yomonlik tilamagan, hatto ari chaqqanda ham "Ehtimol, u adashgandir" degan o'zimni sog'indim. O'sha beg'ubor o'zimni sog'indim.